Hadi dadosh, hadi aziz, hadi shirin rekti yuradimi? Bugun meni kunim rekti yurish. Sizdan bir reklarda yurish. Qarang. Bugun meni kunim rekti yurish. Ertaga erta chiroyli yurasam, bugun uxlab qolibman, soat 10:00 ochaman. Agar kira olsangiz, olasiz, naparnik toping, olasiz, padishkangizni qattiq qiling. Joski shartlarda o'ynaymiz. Bizga altir turstuy, purstuy biznes qilib tashlaymiz TikTok. Biznes qilib tashlaymiz TikTok. Ha, bo'ladi bu hafta ketyapti. Ertaga yomon bo'ladi. Qarang. Topili shiri, shiri topili bo'ldi. Baqot, baqot o'yinlardan oling-da, kuchliroq TikTokerlardan oling, auditoriyasi baland bo'lsin, ularniki ham baland. Yo'q, o'zi meni zo'r donatorim bor, o'zi meni zo'r donatorim bor, sevdali ham bugun kechikirdi, kechani ulgura olmadi. Bo'lsam har kuni 500-600 dollar zapravka qiladi u qiz. Vot, bugun kela olmadi, yo'q bo'lib qoldi o'rtoq. Donatoriz qiz bor mana o'zi. Ha, donatorim sen. Mana o'zi keldi mana Sevda Alixon o'zi shu yerda. Zapravkachi parod qildi. Hozir dedi 500 dollarga olaman desam dedi zapravkachi dedi anaqa qilyapti dedi. Yo'q dedi, ola olmadim dedi. Bo'lsam har kuni efirimda o'tiradi, kim bilan o'ynasam har doim bangratib ketadi efirimmi? Ha, bo'lmasam qarang, bo'lmasam ertaga juda ham qattiq tayyorgarlik ko'ring. Juda ham qattiq tayyorgarlik ko'ring. Men suluchayni kirib o'ynab ketaveradigan insonman, aka. Men hozir mana uyqudan turib yuz qo'lni yuvib o'ynab ketyapman. Hali choyim ichganman, endi ovqatlanaman. Ertaga любой vaqtsiz men tayyorman deb shuni efirga kirib meni chaqiravering. Davay Sardor chaqiringlar deyavering. Aykyo qiz, Shohjahon akam. Hammaga rahmat. Muhammad Sila. Xursandman tanishganimdan Sardor. Boringizga shukr. Meni ko'pchilik so'kinadi, urishadi deydi. Men tinchgina batilni o'ynaydigan odamman. Yo'q, siz qo'shib qo'ydingizmi? Mana o'zingizga druziyaga qo'shib qo'ydingizmi? Pat pat chatcha qildim, pat chatcha. Shu akkauntni bilasiz mardayim? Aha, shu. Bo'ldi, men ham bitta shu akkauntim bor, mana shu akkauntda bo'laman. Ertaga zo'r o'ynaymiz, xudo xolasi. Iloji bo'lsa 3 kishi bo'linglar, faqat shartdan qochmasin. Shirin bilan gaplashish kerak edi. Shirin endi necha yilga u dinozavr paytiga o'rtoq. Shirin bilan gaplashim kerak. Shirin agar ertaga vaqti bo'lsa, Shirin men yana dodosh olamiz ham yo birortasini bir olam Viper chatga qo'yishdan qarang, perchatga qo'yish. Viper chatga. Perchatga, perchat. Uringlar bitta perchatga qo'yildi. Siz ham uringlar bitta pochi. Bitta raund 20 sekund. Kimda bor? Perchatga. Perchatga qo'yildi. Perchatga olish kerak, perchatga. Qo'yib qo'yadi perchatga. O'rtoqlar mana perchatga. Mana perchatga. Kimda bor? Voy, bilin. Men perchatga bor deydi. Glutmivda perchatga da o'rtoqlar ponchik ko'tardi. Voy, bilin. Sevdi perchatga qo'ydi o'rtoqim. Rahmat, Sevda. Perchatga qo'yildi. Ponchik ko'tardi deb o'rtoqlar. Voy, sen ko'rdingizmi yutargansiz? Sevda. Mana Sevda deb bu Sardor aka. Qarang, men Sevda qizga ham ayting. Qarang. Sevdaga ham ayting, ertaga qattiq tayyorgarlik ko'ringlar. Tayyor bo'lib kelasizlar. Buni shartdan emasda, shartdan bo'lsa qilib beraman. Qochish yo'q bizda. Prosta o'z aytdingiz-ku, savobodni bosib qo'ying. Bo'ldi mana sen, Bobur aka. Mana shu bo'ladi. Yetib tayyor bo'lasiz.